6 düğün yaptı. İma şu joyda ben 2 lanşı başladım. Ucuman tamam bol. İyi o resi rekordunu oynatken bu. 14 fevral. 3 yıl aldın. 14 fevralde bana hayatım bütünle özgürgen. Yamaguchi ile şovu sege borgen inim. Perbi kanalda. Lekin menga bir kişi yordam bergen. Tubdan o'zgargan, ya'ni mana hayotim shuno ikkiga bo'lingan. Angrinnam salom alaykum assalom. Zdravstvuyte, zdravstvuyte. Как вы? Спасибо, всё нормально. Хорошо, Худога шукр. Ассалому алейкум. Яхши, рахмат. Ишлар яхши, Худога шукр. Худога шукр. Xayrli kech, xayrli kech. Tak, ozgina kutamiz, yana 1 minut kutaylik, keyin sizlardan feedback olaman. Bugun 2-chi tug'ilgan kunim desa ham bo'ladi. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom, va alaykum assalom. Yaxshimisizlar? Men 5 yil bilan qachon ko'rdim? Faqat 5 yil bilan emas, super miyachilar bilan ko'rishaman. Voz Toshkentdanman. Qo'limdan kelsa fevral. Tak, menimcha martda xohlasiz. Tak, mayli, plus qo'yinglar, yaxshi ko'rinyapmanmi? Yaxshi tilayapmanmi? Va alaykum assalom, va alaykum assalom. Plus qo'yib yuborsanglar. Sekin boshlaymiz. Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Hayot kerak. Na ruskom yazike mozhno zadavat voprosy. Va alaykum assalom. Ну, желательно нет, это узбекский аккаунт. Hoji bo'lsa. Yaxshi tilayman, yaxshi ko'rinyapman. Furqat Turdiyevni yomon ko'rinyapman. Lekin qolganlar yaxshi bo'lsa, mayli. Tak, kimdadir yomon ko'rinsam, demak, izobrazheniye yoki internet o'zingizda. Tak, xo'p, mayli. O'chirib turamiz kommentlarni, mana bitta savollarni yozmay turamiz. Tak, janoblar, xonimlar, savollarga keyin javob beraman. Hozir savol yozmay turinglar. Bugun 14 fevral. 14 fevral. 3 yil oldin 14 fevralda mana hayotim butunlay o'zgargan. Tubdan o'zgargan. Ya'ni mana hayotim shuno ikkiga bo'linganda 2018 yil 14 fevralgacha bo'lgan davron 2018 yil 14 fevraldan keyin bo'lgan davron va bo'lgan hayotlarga ajralgan. Juda ham bir qiziqarli voqea bo'lgan men bilan. Bilmadim yana kim bilan bunaqa narsalar bo'lgan. Kamdan kam odam bilan bo'lsa kerak. Har holda Xudoga shukr, men bilan bunaqa narsa bo'lganiga men shukr qilaman. Haqiqatan ham bu bir tomondan katta omad, bir tomondan katta mas'uliyat men uchun. Kim biladi 2018 yil 14 fevral nima bo'lgan mana hayotimda? Nima bo'lgan? O'g'lim o'rgatasizmi? Yosh kichkina bo'lsa o'rgata olmayman. Men yosh bola bilan ishlayman, lekin markazimizga olib kelishingiz mumkin. Kim biladi 2018 yil 14 fevral nima bo'lgan? Ko'rgan bo'lsanglar. İyi hazır. Ve aleyküm assalam. Record your organs. Selamun aleyküm davran ki. Ve aleyküm assalam. Rusya rekordu da. Rusya rekordu organs. Record. Rahmat. Rusya telekanalımız Rusya rekordu. Telekanalda uca 6 aydan çıkalım. Yamagu show rekord bo'ldi, rahmat katta. Qaranglar. Janoblar, xullas kalom, Rossiya rekordchisi bo'ldim. O'sha kundan keyin mana hayotim uje butunlay boshqacha bo'lgan, polnostyu hamma narsa o'zgargan. Absolyutno hamma narsa. Как будто lotereya yutib olasiz-da, mana bugun yotdingiz, lotereya o'ynadingiz, там kuniga 200 dollar topar edingiz, ertalab tursangiz, там 100 ming dollar lotereya puli yutib olgansiz-da, hayotingiz o'zgaradi, shunaqa reski keskin o'zgarish bo'lgan. Bu narsa qanday bo'lgan? Omadmi bu yoki qanaqadir mening mehnatim bormi bu narsada? Va o'zim uchun o'sha holatdan 3 ta chiqargan xulosam haqida aytib beraman sizlarga. Shu xulosalarim menimcha asqotsa kerak. Hammasi hayotiy, haqiqatan ham qanaqadir bir holatlarda, hayotiy vaziyatlarda o'zingizni ishlatishingiz mumkin, menimcha. Natija olishingiz mumkin. Chunki
natija keltirmaydigan befoyda narsadan foyda yo'q. I undan tashqari как бы zarar bor. Foyda yo'q desak to'g'ri bo'ladi, lekin ko'proq zarar ham bor qanaqa ma'noda. Agar nimadir natija bermasa sizga, siz narsa bilan shug'ullanarsiz, oldindan natija bermasligini bilib turib, katta ehtimol bilan просто befoydaligicha qolmaydi bu narsa, zarar ham qiladi sizga. Ya'ni sizni просто tupoylashtiradi yoki atrofiyaga uchraysiz. Hayotiy atrofiya degan tushuncha bor. Ya'ni inson mustaqillikdan uzoqlashishni boshlaydi. O'zi pul topa olmaydi, o'zi o'yla olmaydi, o'zi o'zini muammolarini hal qila olmaydigan bo'lib qoladi. Agar как бы natijaviylikdan o'zini yaroqlashtirish boshlasa. Endi, так, hozir. Bo'ldi. Xullas kalom, janoblar, xonimlar, 2018 yil 14 fevral kuni Rossiyaga borganman, Undan oldin ham borganman Rossiyaga, lekin o'shanda men aynan Yamaguchi Lishovsiga borgan edim, Pervi kanalda. Rossiya rekordini o'rnatganman. U yerga borishimni tarixi uzun, o'zi aslida u tarix mana jahon chempionatiga borishim bilan uzviy bog'liq. I menga kimdir yordam bo'lganmi aqib borganimda? Ha, bo'lgan. U odamni ismini nima ayta olamanmi, ayta olmaymanmi? Fritz aytishim ham mumkin. No, lekin menga bir kishi yordam bergan desam ham bo'ladi, lekin noto'g'ri ham bo'lsa kerak yordam bergan. Yo'q. O'zasi rekordga meni taklif qilishmagan birinchi. Men qaysidir jonli efirda ham aytganman bu narsani. Lekin shoudagi nomer, ya'ni men ko'rsatgan narsa murakkab edi. Ochig'ini aytaman, men agar hozir chaqirsa shu narsani yana qaytarib bera olamanmi? Bilmadim. Aniq bilmadim men. Может, qo'limdan kelmasligi ham mumkin. Nomer murakkab edi. Bitta tanishimni chaqirishdi, u aytdiki, Davronda aqlim yetmayapti. Degandek qildi, aytdiki, mana borasizmi siz? Chempionatga borib keldingiz, to'dimsinim. Yo, hayronman, Pervi kanalmi? Ha, Pervi kanal. Mayli. Mayli, boraman dedim. Birinchi kundan keyin WhatsAppga yozishyapti, Pervi kanalda. Endi men hazilda o'yladim. Даже gaplashganimda ham bu narsani qabul qilish qiyin bo'lgan menga. Birinchi men maktabda ishlar edim. Men qizig'i bu paytda maktabda ishlaganimda men kechqurun maktab polipansion bo'lgan, ya'ni bolalar qolishardi. 8 ta rayonli bolalar qolar edi. I tam adashmasam 8 ta edi ular. Shular bilan qolar edim birga men. Ularga qarar edim. Как бы через день bir kun boshqa o'qituvchi qolar edi, erkak kishi. Bir kun men qolar edim bolalar bilan. To'y mashina ishda ishlaganman. I как бы o'sha paytda men o'shanda maktabda edim, esimda bor WhatsApp, kechqurun yotdim mahonada, qarasam menga WhatsAppdan yozishyapti, hayronman, men aytganmanki, menga taklifnoma jo'natinglar, unaqa ishimdan men jo'natishmaydi. Bo'pti deyishgan, taklifnoma jo'natishgan. O'zi aslida 250 ta shtrik kod emas, 300 ta shtrik kod yodlash berilgan birinchi zadaniyada. Men to'g'risini aytaman, men aqlim yetmagan, men o'ylaganman bu narsani ayta olmayman, lekin ularga aytganman, Dmitriy degan rejissyor yozgan menga. Mayli deganman, qo'limdan keladi. Давай, qo'limdan keladigan va shu niyat shouga chiqish, niyat Pervi kanalda ko'rinib qo'yish, niyat rekord o'rnatish emas, chunki men rekord o'rnatmasligimga 100% ishonchim komil edi. Krasniy kvadratdan menga xat keldi, men direktorga olib kirib berdim, maktab direktoriga. Mana mana shunaqa tam Pervi kanalga boryapman, u bu, o, молодец, Davron, tabriklaymiz. И так далее, там подобное. Кейін таргерлігім башладым. Таргерлігім қанақы болген. Там доканладан, үйді ядкен нәрсенен арқасыдегі штрих-кодтан ядлап, өзім миям шу штрих-код ядлаш көргетіші башлагам. Системам тоғылаши башлагам. Емінден кейін, елкерам тола беріше деген болышты. Гастинца, звездны деген гастинцаны джой болы деген болды ман үчін. Ман хурсам ман. Вообще мен үшін бұл қатты ютуг, енді әліге Pervi каналға барамын, болып баттар. Даманғанда, мысал үшін Pervi каналға ешкім бармаған, қарқолды білмәнім. Может быть, бірақ шпул чүзеске барған болшы мүмкін кәрі. Өзім че там, яш болан құрсанчылы болады, үшін құрсанчылы болады. Uchdim bordim, qo'ndim. Zvezdna gostinitsaga там mana tashab qo'yishdi, transfer bo'ladi degan tushuncha bor. Kimdir orqalarda, может быть, kelajakda shunaqa shoularga borsanglar, mehmonlarga transfer alohida mashina ajratiladi. И как бы sizni toshib yuradi, там studiyadan mehmonxonagacha, aeroportgacha, u yoqqa bu yoqqa piyoda yurmaysiz deyarli. И to'rma haloqat, hamma narsa bor. Ovqatga kupon, talonlar beradi, undan tashqari studiyaning o'zida ham ovqat yeysiz. Xohlagan narsangizni zakaz qilishingiz mumkin, tayyorlab berishadi. Qirollarcha kutib olish bo'lgan men uchun. Endi men hozir tushunyapman, shu bu qirollarcha kutib olish emas, просто shunaqa bo'lish kerak o'zasi.
Unda oldimini qarasam men ko'rmaganman. И мен үшін бұл пайтты, вау, мен там құрсам мен, как бы, мәңге шына қатнашене, там шоу, келдім шоуге, репетиция күні еді, шо, қаттан чықшым керей, мен қатты тұршым керей, мен қатты отырамын, светті қанай қалы тоғылыш керей, мәңге халықты бермесілігі үшін, йодлаш жәрі оныды, екі бөвіч қатты тұрады, полностью аман арсаны көріп чықты. Бірінші репетиция күні генерет бөген, генерелін репетиция, бұл пайтты екі бөвіч болмаген мұмын. Yakubovic o'sha faqat syomkaga keladi odam. I tam Moskvada yurdim. Ozgina aylandim, tam telebashnani ko'rdim, boshqa qildim. Xullas mazza. Men boshqa shahar yolg'izini yaxshi ko'raman o'qa narsalarni. I hayajon yo'q, sababi men уже tayyor edim mag'lubiyatga. Shu joyni eslab qolsanglar, hozir bundan men bitta xulosa chiqarib beraman sizlarga. Menda umuman hayajon bo'lmagan, chunki men 100% bilganman, shu kelaman. Mag'lubiyat uchrayman, qaytaman. Bu narsani men eplolmayman deb o'ylaganman. Bu narsa как bu narsani ko'nikkanmanda menda hech qanaqa napriženiye bo'lmagan. Profil olganmiz. Живые системы degan bitta muzeyga olib borishgan meni. Haligi ko'rgan bo'lsangiz, bunday qilib narsalarni ko'targanman haligi havoda endi spetsifikta qilishgan, miyeli va hokazolarni oldi, syomka qilingan, menda intervyu olishgan, men gapirganman, tam sport bilan shug'ullanganman, bu deb o'zim haqimda aytib berganman. Profil, ya'ni shu chiqishimdan oldin qo'yiladi rolik. И съемка күні келді, съемка күні келгенде, ман бірінші болып шыға деген болдым. Сабабы ман чықтым, чықып тұрып, кейін тепеге таблетке чықып кеттім. Одамын отырген одамынан тепасы де жой бар еді, шы жойды отырып, ман как бұл шы штрих-кодынан йодлашым керек оған. Съемканы ақыр кетші, и кейін ақырды түшіп, шы одамынан көзді йодлаген арсамын, әті берішім керек оған. Манге там 3-4 kichkinagina bitta ikkita odam o'tadigan joy bo'ladi o'zi aslida unaqa katta bo'lmaydi endi kimdir bilmagan bo'lsa tursam Yakubovich chiqdi oldimda endi man Leonid Yakubovichni o'sha yoshligimda polchadasi ko'rganmanda va g'alati tutib ketdim man ro'paramda turibdida Yakubovich haligi mikrofon to'g'irlashyapti uni man hayronman turibman qarab haligi bir so'rashaman desam so'rashib как бы haligi mandrashib qolganman ozgina shuna chiqib ketdi boshladi gapirishi gapirishi man turibman hozir короче signal bo'lsa chiqasan Davronbek deyishdi hop dedimda Davronbek Tudiyev deyishdi man Turdiyevman man aytyapman ya'ni Tudiyev ya'ni Tudiyev desam benimga bit turdi lekin man oldiga surilib ketdimda chiqib keldim qo'limni ko'tarib chiqdim Yakubovich bilan so'rashdim и короче nima ko'rsatasiz bugun deganda man shunaqaman jahon chempionatiga borganman xotiramni shug'ullantiraman u bu и man там 300 ta shtrixkod eslab qolaman deganman. 300 ta shtrixkod eslab qolaman. Ayog'i, bu narsani rekord sifatida qabul qilsak bo'ladimi? Deb so'raganlariga odamdan, o'sha rekord, Rossiya rekordi ofitsialni redaktor o'tirgan bo'lgan. Ha bo'ldi, biz qabul qilib olamiz deganda tepaga chiqdik. Bolalar olib chiqishdaligini. O'sha yerdagi o'zi komandadagi bolalar bo'ladi, Yamaguni. Olib chiqib berishdi, sanadik. Sanaganimizda 300 ta emas, 268 ta chiqdiligi narsa. 268 ta chiqdi-da 18 ta qoldi, 250 dani qarab korzinkaga tashlashdi. Keyin aytishdiki, bo'ldi, mana shu tekis 250 ta bo'lsin, 18 tasini olib qo'yamiz deyishdi. Man ozgina huh dedim, xudoga shukr dedim, 300 ta emas ekandim. 250 ta narsani olib qo'yishdi. Keyin o'tirdim, boshladim yodlashni. Yodlash jarayoni juda ham keskin men uchun qiyin bo'lgan, sababi oddiy, jahon chempionatida sharoitlar zo'r yodlash. Sharoitlar zo'r yodlashga qanaqa ma'noda? Sharoitlar zo'r yodlashga qanaqa ma'noda? Tam jahon chempionatida jimjitlik bo'ladi. Umuman, misol uchun aks urgan, yo'talgan odamni olib chiqib tashlanadi. Bu qolganlarga xalaqit bermaslik uchun eslab qolish bo'yicha jahon chempionatida jim joy yo'q, ishonaveringlar. Daje studiyalar, ovoz yozilgan studiyalar uncha jim bo'lmaydi. O'ta jim joy bo'ladi. Hali pashi uchganlar bilasiz, katta zal, burchak. Ag'da bo'lsa Yamaguda Yakubovich to'xtamasdan gapirayotibdi. Kimdarlar chiqib rekordlar o'rnatyapti. Menga safitlar tushyapti. Mani boshim og'riyapti. Ishonaveringlar, u ana televizorda ko'rasizlar-ku Yakubovich haliginda polchudesda. Undan 10 barobar ko'p gapirar ekan odam. To'xtamasdan gapirar ekan. Tara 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 undan tashqari odamlar kuldiryapti. Men ham ba'zida kulgim qistab ketyapti. Menni orada so'rab turibdi. Davronbek, yaxshimisiz? Kayfiyatlar yaxshimi? Qalay ketyapti? Ichimdan so'kayotibman. Короче, so'kayapman-da. Bağda, aha, yaxshi yaxshi deb qo'yaman, kulib, tam.
Bir marta yodlab chiqdim. Sistema orqali lokatsiyalarga qo'yib chiqdim hamma narsani. Bir marta takrorlab chiqdim. Уже man tamam bo'ldi. 2 soatdan vaqt ko'p vaqtim ketdi. Men уже bosh og'riyapti, bosh aylanyapti, chidab bo'lmayapti qisqasi. Уже слишком shovqin. Tushdim pastga aytdimki, rejissyorga aytdim. И ag'da bitta qiz bor edi, Sonya degan. U qiz qarish kofe tashiydi. Men to'xtamasdan achchiq kofe aytgan. Yodlash jarayonida haligi shu achchiq kofe, achchiq kofe 4-dan 5 ta ichib olgan bo'lsam kerak. Achchiq kofe shakarsiz ichib yana yodlardim, ichib yana yodlardim. Pastga tushdimda Dmitriyga aytdim, Dmitriy dedim, hozir men shu peririfdan keyin men chiqaman dedim. Kunning oxiriga chidolmayman, o'zi bosh og'riyapti dedim. A bo'pti dedim. Keyin chiqdim. Chiqish jarayonida tekshirish shunaqa bo'lganki, redaktor bilan Leonid Yukubovich 10 ta любой predmetni olish kerak bo'lgan. Men o'sha predmetlarni shirkodan yetib berishim kerak bo'lgan. 100% to'g'ri ayta olmayman deb o'zimga o'zim o'sha ishonchni berib chiqqanman. Men bo'ldi, vse, men tamam bo'ldim. Men bu narsani yepla olmayman dedim-da. I farqi yo'q edi menga. Keldim shu yerga, kameraga tushdim, bo'ldi, men o'zimnikini oldim, o'zimnikiga erishdim, men qo'limdan keldi shu narsa dedim-da. Уже chiqqanda chiqdim, Leonid Yukubovich so'radi. Ну что, запомнил, да? Endi ko'ramiz, dedim, bilmadim, dedim kulib. Chiqdim alinaqaga. I boshlandi. Strikotlarni olyapti, men aytayman. I har bitta raqam aytishimda men hozir adashaman deb aytayman. Mana shunaqa chustda turibdi. Birinchi regani to'g'ri aytdim, predmetni. Ikkinchi predmetni to'g'ri aytdim. 3, 4, 5, 6. 9-inchi predmetni to'g'ri aytgandan keyin meni mandraj bosdi. Men o'ylayman, hozir oxirgi predmet men Rossiya rekordini bir qadam ajratdi. To'g'ri, bir qadamdan keyin men уже maktab o'qituvchisidan rekordsmenga aylanaman. To'g'ri, всё уже как бы метаморфоза hali bo'ladi, sodir bo'ladi. И turunman hayron bo'lib. И опятаны olishdi. Опята degan o'sha hali Lina qilim bor, qo'zi qoronlar turi bor. Apiata deyishdi, turdimda, ag'da montajda kesilgan. Haligi, ya'ni men ko'proq turganman o'z aslida, oxirgi ayniqsa haliginda. Deb turganlarim bor-da, o'sha joylar deydi bir uzoqroqda, yo menga shuna tuyulgan bo'lsa mumkin hayajon ostida. Har holda montaj jarayonida ancha-muncha narsalarni qisqartirilgan, tezroq bo'lish uchun. Turimman i iltimos davr adashma deyapman-da, chunki oxirgi predmet. И boshladim aytishni. Tars etdimda oxirida 2 ta 5 edi. Oxirida 2 ta 5 edi. E men hozir 2 ta 5 etkim kelyapti-da, lekin nimagadir oxirgi 5 menga 6 tuyulyapti. 6 tuyulyapti. E men o'sha joyda men ikkilanishni boshladim. Turibman, o'ylab turibman-da, aytayman tak yo 5 6 yo 5 5. Qarshi o'zim adashtirib oldim-da. Две пятёрки dedim. Shuna tavakkal qildim. Две пятёрки desam, tong'tib zangor yondi-da и nima deydi, bu narsani tushuntirib bo'lmaydi. Bunaqa narsani men undan oldin ham, undan keyin ham biror marta his qilmadim. His qilmasam ham kerak qaytib, balkim. Bilmadim, har holda buni his qilish uchun tam jahon chempionatini yutishim kerakmikan. Shunaqa bir hissiyot bo'ldiki menda. Tang yonida haligi Yukubovich deb baqirdi, men turibmanda tushunmayman nima bo'lib turgan. Orqagimda yurib kelsam, Yukubovich tez keldi oldim. Qo'lini cho'zdimmi? Avtomatik qo'lim cho'zilib edi, qo'limni bitta itardi, bitta quchoqladi meni, mana quchoqladim. Quchoqlab haligi stoykani oldidan qo'limdan mana bunaqa joyimdan ushlab yetalab bordi. Odamlar turdi keyin. Vez zal turdi. Ana pastda o'tirgan redaktor sertifikatni qidirib yuribdi, qarshi, nariga tomonga. Ikkita bir zal turgan joy, adashmasam deydi bir 3 minut zal turib qarsak cho'g'an. Men turibman haligi tushunmayapmanda как бы haligi slow momentda polnostyu man hayronman hozir и hali o'zimga uncha отчет berganim yo'q nima bo'lganda keyin ko'tarib keldi qo'limga berdi haligini tushdim pastga intervyu olishdi taqdi razdivalkalar bor edi har bitta uchastnik uchun man kirdim kirsam orqamdan 80 ta odam kirdi rasmga tushaman deb kirdi kimdir haliginaqadan korzinkadan yana predmetlar ko'tarib kirdi o'sha yerda ishlaydigan qizlar ham ko'tarib kelishdi korzinkadan predmetlar bunikini aytchi unikini aytchi aytyapman ular ham to'g'ri chiqyaptida o'zim ham hayronman o'tiribman tak nima bo'lganini hazm qilishni bilmayapman и o'sha kuni o'sha redaktor telefon qildi davron dedi man shokdaman короче qachon uchasan o'zbekistonga biletni qachon aytdi man aytdim bugun ketaman man sog'indim o'zbekistonni и keyin bo'pti dedi telefon qildi sal turib telefon qilaman deb hozir anaqani bilib 9 da reys dedi и
Aliga naqaga borib, hozir mashina keladi. Как бы otelga borib narsalarni olib kelsam bo'lar, shu yerdan uchib ketishing. И мен, короче, бордым, отельге бордым, нәрселерімді алып келдім. Уже чувство басқаша. Нимадыр өзгерді, осы пайттым. Не кетіп тұр деген шығып, бітті бұрылды, да? Характер тамамынан, басқа нәрсе тамамынан. Мен білмедім, бұл нәрсені қандай ифадалаш мүмкін. Хар халда бордым, келдім Өзбекстанға, Өзбекстанға ұшып келдім. Уже қайтыс жарайонында да мен уже өзімді басқаша хис қылып қайтқам. Россия рекордсы деген ұнуан, что мен мына шу билан өмірім ақыры шығып кетішін біліп қайтқанмын. И ko'rib turibsizlarki, возможно, o'sha narsa katta turtki bo'lgan bu narsaga. Men aniq bilmayman, lekin bozorim yurib ketdi deydi-yu, haligi biznesmenlar. O'sha kundan keyin mani bozorim yurib ketdi. Mani bozorim yurib ketdi. O'ta katta spruskaga ega bo'ldim. Juda ko'p insonlar mani topish qidirishni boshlashdi. U yoqqa bu yoqqa chaqirishni boshlashdi. Ishlar yurib ketdi. Toshkentga chaqirishdi shu orqasidan ishga baq keldim. Bo'ldi, bu bo'ldi, mana 3 yil o'tdi oradan. Hamma narsa boshqacha, hamma narsa. Вообще, aganda dunyo qarashim deyarli o'sha bo'lishi mumkin. Lekin hayot tarzidan tortib, hal qilinadigan muammolardan tortib, o'zimni tutishim, odamlar bilan gaplashishim, tushungan narsalarim, ko'rgan narsalarim, uchgan joylarim hammasi o'zgardi polnostyu. Kimdir agar menga shu 17-yilda jahon chempionatidan oldin shunaqa bo'ladi davron. 2 oydan keyin Rossiya rekordini o'rnatasan-da, 3 yildan keyin mana shunaqa Toshkentda jonli efir qilib o'tirasan shu kuni. Shu narsalarni eslab deganda men to'g'risi ishonmasdim. Har baloga ishonadigan inson emasman. Lekin bitta narsani tushunish kerak. Har bitta qissada hissa bo'lish kerak. Men o'zim uchun nima deydi, bittikda hissa olganman shu jarayonda. Nima uchun? Nima uchun bunaqa muvaffaqiyatga bora oldim? Nima uchun aynan shu narsa meni qo'limdan keldi o'xshadi? Albatta, insonni ishi qisman bo'ladi. Qisman bo'ladi. Chunki nima degani bu? Harakat inson tomonidan bo'ladi. Barakat emas. Ya'ni oxir oqibat, natija, ya'ni siz natijaga ta'sir qilasiz faqat harakatingiz orqali. Yo'g'i endi как бы Xudoga tavakkal. Ba'zida o'xshaydi, ba'zida o'xshamaydi. Ну, endi nima bilan bog'liqligini ham qiyin buni aytish, lekin men tushundim ko'p narsani. Birinchi tushungan narsam nima bo'ldi? Birinchi tushungan narsam shunda bo'ldiki, insonlar o'z hayotidagi imkoniyatlarini to'g'ri foydalana olmasa ekan. Men 100% bu narsani tushundim. Agar sizlarga men bu narsani bir xulosa, tavsiya sifatida aytayapman, shu yo'lni bosib o'tgan inson haqida. Может быть, yo'lni boshladirsizlar, может быть, как бы hali dang. Yaxshi ko'rinamanmi, yaxshi tilayapmanmi? Plus qo'yib yuboringlar-da. Hozir xulosalar sizlarga foydali bo'lishi kerak. Yaxshi ko'rinamanmi, yaxshi tilayapmanmi? Plus qo'ysanglar mana shu. Привет, привет. Yaxshi ko'rinamiz, yaxshi tilayapsiz degan plus, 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 plus urib qo'yinglar bo'ldi. Rahmat, все чётко. Demak, xulosa kalom, birinchi xulosa shundan iboratki, cho'q hissig'ida bosdi bekor etilmasa ekan, imkoniyatdan foydalanishni bilish kerak, janoblar. Ba'zi imkoniyatlar, nima deydi, inson, haligi erkak kishiga 3 marta imkoniyat beriladi yoki 3 marta omad beriladi deydi. Endi men bu soniga juda bir borib taqish naqasi emasman. Может быть, 10 martadir, может быть, 1 martadir. Bu narsa xudo biladi. U qanaqadir bir gaplar. Lekin men to'chini bildim, ayrim holatda haligi uspex zanish degan narsa bor-da, bir kechada shu millioner bo'lib uyg'onish yoki bir kechada muvaffaqiyatli bo'lib uyg'onish degan tushuncha bor. Bu muvaffaqiyat ham imkoniyat sifatida kelar ekan sizga. Ya'ni misol uchun o'shanda men o'xo 300 ta sertifikat, yo'q, men bu narsani diplom, diplomasligim bilar edim. Yo'q, diplomiman deganimda katta ehtimol bilan, katta ehtimol bilan emas. 100% men bormas edim. 100% ma'naqa bormas edim i shu tariqa men как бы bu ish bilan может быть shug'ullanmas edim. Endi bilmadim. Bu bir ya'ni qo'lingizga kelgan imkoniyatlardan birinchi o'rinda foydalanishni biling. Обязательно qo'lingizga imkoniyat keldimi bu narsani shu nega bir ushling, tishingiz bilan qo'lingiz bilan ushlang. Imkon boricha o'shandan natija chiqarishga harakat qiling. Hammaga ham kelavermaydi imkoniyatlar.
Xudoga shukr, timbo'li bunaqa imkoniyatlar hammaga ham kelaveradi. Bu ikkinchisi. İkincisi pozitif fikirlash bilan tegish, pozitif fikirlashga tegishli narsa. Ko'pchilik aytadi, pozitif fikirlash kerak, manzurman deyish kerak. Mani trenerim o'sha jang san'ati bilan shug'ullanganda aytardi, raqibingni sher bilgin deydi. Ya'ni ro'paringni qo'yon tursa ham sher deb bilsang, yaxshiroq tayyorlanasan. Manzurman libo'yni sindiraman, men jag'im go'dar o'tmaydi deydigan odam katta ehtimol bilan mag'lubiyatga uchraydi. Bir narsa sportda ham ko'rasizlar. Bitanasini tushunish kerak, men o'shanda agar o'zimga katta ishonch berib yuborib, haqiqatdan ham o'zimga atchot berib, fikina man, eplayman, bemalol deganimda, возможно, men bu narsani qila olmasdim. Men o'ta qiyin narsa, qo'limdan kelmaydi degan xayol meni oxirigacha o'sha rekordni o'rnatmagunimcha qo'yib yubormagan. Shuni hisobiga men sinchiklab yodlashga harakat qilganman. Hech yotam bir nechtasini ham to'g'ri aytish uchun по-любому adashaman, lekin imkon mana shunaqa bir nastroy bo'lganda menda ajoyib nastroy bo'lgan. Endi bilmadim kimga qanaqa, har holda bitta narsani tushundim. Raqibingizni yoki hayotingizda bo'lgan muammolarni hech qachon haligi past ko'rmaslik kerak. Ha, figna o'tib ketadi. Eplayman. Yo'q. Puxta tayyorgarlik ko'rmoqchi bo'lsangiz, siz shu muammoni haqiqiy real narsa, qanaqadir sizga problema keltira oladigan tomonlarni oldindan o'ylashingiz kerak. To'g'ri, bu pozitiv fikrlashga qarama-qarshi narsa, lekin bu realni narsalarni beruvchi narsa. Haqiqiy hayotda bor natijalarni beradi. Tuftagon gaplamasda bular. Haligi tam o'zingga ishon, uchib ket, balomatdan. Net, eta bu real hayot. Real hayot bu. Real hayotda bo'ladigan ish. Shuning uchun obligatsiyani tushunib olinglar o'zingiz uchun. Agar oldinglarda qanaqadir bir narsa turibdimi, juda bir burningizni ko'tarmanglar. Возможно, o'xshamay qolishi mumkin. Chunki siz ham, men ham, любой ham odam, oddiy bitta inson. Ertaga uyg'onadimi, uyg'onmaydimi, даже u narsani ham bilmaydi. Как бы bu narsaga ham katta keta olmaydigan inson, yoraman, sindiraman, eplayman va hokazo lan yig'ishtirish kerak hayotda. Friends, bundan oldin ham men bunaqa narsaga ishonchim komil bo'lgan, lekin shu rekord o'rnatganimdan keyin men bu narsani hayotim uchun shior qilib olganman. То есть muammolarga real qarash i что o'zingizni kuchingizni oshirmaslik. O'zingiz kuchingizni oshirib yuborsangiz, siz haligi tochni sura olmaysiz. Agar tochni urmoqchi bo'lsangiz, natija ko'rsatmoqchi bo'lsangiz, siz o'zingiz kuchingiz qattaligini aniq bilishingiz kerak. Aniq eplay olishingiz kerak. Buning uchun ham aql kerak, o'ylash kerak. I uchinchi xulosa juda ham oddiy, mehnat istagi rohat. Agar men mnemotexnika bilan o'shandan oldin 3-4 yil shug'ullanmaganimda, agar men jahon chempionatiga bormaganimda shunaqa kurashlar bilan agar men o'zimni sistemalarimni tuzib, ertabdan kechgacha shug'ullanmaganimda katta ehtimol bilan yo'q, 100% men bu rekordni o'rnata olasam. 100%. Ko'rib turibsizlarki, mashinchalik o'zgarishlar bo'lmas edi mening hayotimda. Chunki qarang, boshda aytdim-ku imkoniyat. Imkoniyatdan foydalanish. Shu imkoniyatdan foydalanish jarayoniga men tayyor bo'lganman. Agar siz tayyor bo'lsangiz, siz foydalana olasiz imkoniyatdan. Agar menga hozir bir kishi, "Mana senga 10 ta restoran, davay yurg'izsa, men yurg'iza olmayman, men restorator emasman. Men qasotga uchrataman, shuning uchun mana millionni biznesida pul topishaman. A bu yerda bo'lsa, men tayyor bo'lganman. Davay rekord Rossiya. Aha, men shug'ullanib kelyapman, men minimalistman." To есть, imkoniyatlardan foydalanishni bilish uchun bu narsaga tayyor turish kerak, mehnat qilish kerak. Mehnat mehnatdagi rohat. Eng qizig'i, shu 3 ta holatdan 3 ta men kelgan xulosam hammasi qanaqadir bir maqollarga, o'zbek xalq maqollariga borib taqaladi. Cho'x sig'ida bos, quyonni ham sher bil, mehnat-mehnatdagi rohat. Qaranglar, qanchalik kuchli gaplar. Qachondirdan beri ishlatib turgan narsalarimizda o'zi asli. Просто biz bu narsaga qaramaymiz, ahamiyat bermaymiz. Shuni hisobiga bizga zerikarli tuyuladi, yo'q o'zimizcha tam zamonaviy bo'lib qolganmiz, shuni hisobiga tam maqollardan, modadan qolgan va hokazo deyishimiz mumkin. Da, modadan qolgan, lekin real hayot modadan qolmaydi. Shunisi bor. Shuning uchun agar real natijalarni olmoqchi bo'lsangiz, real xulosalar chiqarmoqchi bo'lsangiz, o'zingiz uchun shu men yuqorida aytib o'tgan 3 ta xulosani qurol qilib olishingiz mumkin. Shunaqa gaplar. Xulosam shu. 3 yil ravna bo'ldi. Mana bugun 2018-yilda men Rossiya rekordchisi bo'lganman. Shuning uchun ko'proq o'qinglar, izlaninglar, kitob o'qinglar. Bugun men sizlarga qanaqadir foydali narsa bera olgan bo'lsam, shu narsani olinglar-da kimgadir borib obligatsiyani aytib beringlar. I narsalarga murakkabroq qaranglar. Paka-paka.